Kutib oling. Siz kutgan lahzalar yaqinlashmoqda. Uning mazasi og'zingda eriydi. Uning ta'mini o'zbeklardan boshqa hech qaysi davlatda topa olmaysiz. Uni qo'lingizga olishingiz bilan uning ta'mi va lazzatini his qila boshlaysiz. Ohistagina og'zingizni ochasizda va uni tashlaysiz. Keyin miyangizda ozgina kelishmovchiliklar bo'ladi. Erkaklar tanlagan tanlov. Nasva.